Barchaga xayrli kech. Hammaga. Biz esa komolapan tug'ilgan kuniga keldik. 2 soatdan beri kuttiribman desam aldayman. Ulingizni olamiz, qochib ketdik. Keldingmi? Yo'lni probkada. Fon kerak emasmi? Fon kerak. Nima kerak? Fon kerak emasmi deb otana. Qattoqning gullanimcha chiroyli. Bek, nima deyapman, kechiringlar. Sheikh dunyo gullari. O'zingga kattasini olib, men kichkinasini olaymi? Kattasini olaymisan, o'rtachasini ol. Mayli, yo'q. Shunchalik hurmat qilib yaxshi ko'ramiz. Bilsiz bilarsiz, Komol opa. Hozir albatta sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Hozir o'zlari ham chiqib qoladilar, mana g'ayrat video. Bu yerda Rustam aka yordam Komol opamni xursand qilish uchun hamma dugonalari mana juralari jon olib mana sham olib ziyodalikagacha mana yugurib borib olib kelgan mashinalarni qarang, lekin Komol opa siz Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Sog' bo'ling. Baxtli bo'ling.